Стадионы Уэмбли. Не каждому здесь драться и побеждать с нокаутом. Двойной в корпус. Левый, правый. Это не останавливаюсь, и будет очень много нокаутов. Мен кимман? Мен Шахрам Ғиёсов. Ватан оғлони. Акангиз, укангиз. Do'stingiz. Men ayovsiz jangga tayyorman. Chunki sizning ko'zlaringizdagi umid va ishonchni ko'rib turibman. Bu menga kuch va o'zimga ishonch bag'ishlaydi. Men buyuk ajdodlarimiz merosxo'ri bo'lishga va ona yurtimga shon-shuhrat keltirishga tayyorman. Chunki vujudimda ona yurtimning ruhiyati yashamoqda. Kelajagi buyuk va davlat O'zbekistonning bunyodkorlik kuch-quvvati jo'sh urmoqda. Men hech kim uddalay olmagan ishni amalga oshirishga tayyorman. Men eng shafqatsiz sinovlarni yengib, birinchi bo'lishga tayyorman. Juda ham xohlaganimdan O'zbekiston kelishimni yaqinlarimiz yoniga, vatanimizga qaytishni juda ham xohlagan edim. Hozircha osmonda yuribman hali ham. Chunki xalqim buyuk ajdodlarim ruhi menga dalda berayotganligini bilaman va his etaman. Men sizlarni sevaman. Men jonajon O'zbekistonimni sevaman. Akram Ziyasov is the world champion. Bolalik kezlarimda bir kuni navbatdagi alamli mag'lubiyatimdan so'ng noumid bo'lib yurgan damlarimda ustozim oldimga kelib, bilasanmi? G'alaba qozonishga harakat qilib ko'r. Shundan so'ng ringda g'alaba qozonish men uchun oliy maqsad bo'lib qoldi. Bu maqsad meni har kuni, har soat va har bir daqiqa mening tafakkurimni ilhomlantirar edi. Я стал чемпионом мира по любительскому боксу и финалист Олимпиады. Я думаю, это большой шаг в профессиональном карьере. Мы не знаем, бунда стрелок, бунда бор орзу, ният, максат, а доиму олга интелиш, михнат. Mehnatdan qochmagan sportchi, doimo mehnat qilib, orzusiga intilgan sportchi hech qachon taslim bo'lmaydi-ku. Mana shu gap menda har doim yuragimda bor.
taslim bo'lmagan sportchi har doim g'alaba qozonadi. Va oldinga intilsa agar o'sha niyatlari sari o'sha albatta barcha qilgan niyatlariga erishadi. Bizlarda rejim deydi. Tartib, kun tartibi bor. Masalan, kun tartibi, hafta tartibi, menda yil tartibi bor. Qayerda nima qilish kerak, qayerda yotish kerak, qayerda turish kerak, qayerda trenirovka qilish kerak. Qaysi sportchida kun tartibi bo'lsa, rejim bo'lsa, albatta u katta natijalarga erishadi. Только одиночный острый удар. Понял меня? Понял меня, шах. Тасыр кылмайоткан дек мана шу зарбалар. Эммануэль Тейлорге деген кот япты зарбалар. Көп күч сарфлайапты. Гол торна йолданган зарбасыны өткөзө алды Шахрам Гыязов. Шунда хам мозанатын жоготпайапты Тейлор. Lekin shturmni boshladi Shahram endi. Yo'q qaytarish kerak. Tabassum yordam bermaydi raundga kirgi endi. Ajoyib raund o'tkazmoqchi yurtdoshimiz. Here, here. You know what the body offer just make it. Thank you. Broadcast. Ali Shahram. Yes. One body shot. Hit the corner. Yeah, threw it the first. Of the second round, strong round for the Uzbekistan fighter Shakhram Wonderboy Giyas. Here are the body shots. Jab, Jessup. That big rip drop Mensa. 4-0 now, Shakhram Giyasup. All three for your winner by unanimous decision, and the new WBA junior welterweight. Chunki xalqim, buyuk ajdodlarim ruhi menga dalda berayotganligini bilaman va his etaman. Men sizlarni sevaman. Men Jonna Jon Uzbekistonimni sevaman.